Assalomu alaykum. Xabardor.uz'da yangiliklar. Surxondaryo viloyatida aholi to'planib ichki ishlar xodimlarini kaltaklagani haqida avvalgi xabarlarimizda ma'lum qilgandik. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi rasmiy bayonoti e'lon qilindi. Unda aytilishicha, avvalroq prokuratura organlari xodimlari yer maydonlaridan noqonuniy foydalanish va egallab olishning oldini olish bo'yicha monitoring tashkil etilgan. Noqonuniy ravishda qurilish qilib olgan fuqarolarning iltimosiga asosan ularga o'zlari hisobidan binolarni buzib olishlari uchun 2 kun muddat berilgan. 2020 yil 14 fevral kuni ishchi guruh a'zolari yuqorida ko'rsatilgan manziliga borib ko'rilganda, 3 nafar fuqarolar o'z boshimchalik bilan qurilgan uyga yashash imkoniyati mavjud bo'lmagan bo'lsa-da, ko'chib kirib olganligi aniqlangan. Ishchi guruh tomonidan noqonuniy qurilgan uy-joylarni buzib olishlari tushuntirilganida, avvaldan to'planib turgan fuqarolar hokimiyat vakili va ichki ishlar boshqarmasi xodimlariga qarshilik ko'rsatishgan. Noqonuniy qurilgan uylarni buzishni imkoniyati bo'lmaganligi sababli ishchi guruh a'zolari ortlariga qaytib ketishgan. Ushbu jarayonda 2 nafar tuman ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamda 1 nafar fuqaro tan jarohati olishgan deyiladi xabarda. Mazkur holat yuzasidan hozirda Oltinsoy tumani prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshirish harakatlari olib borilmoqda. 2020 yilning 18 fevral kuni Vengriya tashqi iqtisodiy aloqalar va tashqi ishlar vaziri Peter Szijjártó boshchiligidagi delegatsiya amaliy tashrif bilan Toshkent shahriga keladi. Xabarda ta'kidlanishicha, tashrif dasturidan tashqi ishlar, energetika, investitsiyalar va tashqi savdo vazirliklarida va boshqa idoralarda ikki tomonlama muzokaralar o'tkazish o'rin olgan. Shuningdek, Vengriya delegatsiyasi iqtisodiy hamkorlik bo'yicha hukumatlararo komissiyasining 5-chi yig'ilishi va O'zbekiston-Vengriya biznes forumida ham ishtirok etadi. AQSh davlat kotibi Michael Pompeo Myunxenda bo'lib o'tayotgan xavfsizlik konferensiyasida so'zga chiqib, Rossiya tomonidan ishga tushirilayotgan Nord Stream 2 loyihasi faqat iqtisodiy maqsadlarni ko'zlayotganiga shubha bildirdi. Rossiya tomoni Nord Stream 2 loyihasini faqat tijoriy harakat ekanligini ta'kidlaganda yolg'on gapirmoqda deya fikr bildirgan Pompeo. Eslatib o'tamiz, avvalroq AQSh energetika vaziri Dan Briuet ham Gazprom mazkur loyihani amalga oshirish uchun zarur texnologiyalarga ega emasligini, shu bois u hech qachon yakunlanmasligini aytib o'tgandi. 80 yoshli xitoylik sayyoh Fransiyada koronavirusdan vafot etdi. Fransiya sog'liqni saqlash vaziri Agnes Buzen bu Yevropada qayd etilgan koronavirus tufayli kelib chiqqan birinchi o'lim holati ekanligini ta'kidlab o'tdi. Gap 16 yanvar kuni Xitoyning Hubei shahridan Fransiyaga kirib kelgan sayyoh haqida bormoqda. U 25 yanvarda Bichat shifoxonasiga joylashtirilib, darhol izolyatsiya qilindi. Sayyohning sog'lig'i yomonlashgani uchun bir necha kun og'ir ahvolda joylashtirish bo'limida yotdi deya tushuntirish berib o'tdi Buzen. Hozirda marhumning qizi ham Bichat shifoxonasida davolanmoqda. Uning sog'lig'i juda yaxshi va tez orada uyiga javob berishlari aytilmoqda. Angliyaning Manchester City klubi bosh murabbiyi Pep Gvardiola jamoasi moliyaviy fair play qoidalarini buzgani uchun 2 mavsumga Yevrokuboklardan chetlatilganiga qaramay uni tark etmoqchi emas. 49 yoshli kataloniyalik murabbiyning jamoada qolishiga ishonchi komil. Gvardiola 2021 yil yozda tugaydigan mehnat shartnomasini batamom o'tab berishi kerak. Ta'kidlash lozimki, Manchester City klubi UEFA'ning bu qaroriga qarshi chiqmoqchi, chunki klub arbitraj sudi hukmni bekor qilishi mumkinligiga ishonmoqda. Liverpool top 5-talikka kiradigan chempionatlar rekordini o'rnatdi. Liverpool Angliya chempionatining 26-chi turida 76 ochko to'plab, eng yaxshi top 5-talikka kiradigan chempionatlar rekordini o'rnatdi deb xabar bermoqda StatsFoot. Bundan avvalgi rekord 2013-2014 yilgi futbol mavsumida Myunxenning Bavariya jamoasi tomonidan 26-ta o'yindagi 24 g'alabasi orqali o'rnatilgan edi. Hozirda Liverpool o'z raqibidan 25 ochko oldinda. Chempionlik unvonini qo'lga kiritish uchun esa yana 15 ochko to'plash kerak. Siz xabardor.uz'da yangiliklar bilan tanishdingiz.